Assalomu alaykum hammaga. Sergeli tumani, Qo'shqo'rg'on mahallasi, Orientir massiv 6da uchastkamiz arendaga beriladi. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoq zal. Zalda konditsioner bor. To'g'risida oshxona. Ko'rishinglar mumkin, mana oshxonada shunaqa hamma sharoit bor. Konditsioner, холодильник, mebel texnikalar. Xo'p, bu yog'imizda bitta xona, спальный xona, mana ko'rishinglar mumkin. To'g'rida санузел. Va bu yoqda ham санузел. Tualet. Xo'p. Bu yoqda bitta xona, детский xona qilsanglar bo'ladi mana. Bu yoqda ham mana двухспальный кровать qo'yilgan. Bunaqa ventilyatsiyasi bor. Bu yoq mana shunaqa joy, mana bu yerda ham bitta xonachasi bor. Narxi 1200 dollar, kelishiladigan joyi bor. Uchastka qidirib yurgan tanishlarga yuborib qo'yinglar.